Xo'sh, endi mana hurmatli o'g'lanchilar, mayda mollar qatoriga o'tdik. Qo'zilar qo'ylar narxlari, onamalar qo'ylar narxlarida chiqarib ketaveramiz. Qani qancha bo'lyapti, shularga qay ma'lumotni yetkazaveramiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qancha bo'ldi aka bu bolalar qo'ylar? 58 ga beraman. Ikkovi? 5800 bo'ldi deyapti mana. Ikkita bolalar qo'ylar. Ko'rsangiz, 5800 bo'ldi savdosi deyapti. Aka, bu bolalar qo'ylar qancha bo'ldi aka? Bolalar qo'ylar 2 milliondan. 2 milliondan savdosi mi? Savdosi qancha bo'lyapti aka? 18 dan 1800 dan bo'lyapti mana savdosi. Qosim Bahodirga bir salom aytaman. Bahodir do'stim, yaxshi yetib bordingmi? Moskvadagilar tinchmi? Qancha bo'lib qoldi ekan aka bu bolalar qo'ylar? 28 dan savdo bo'lyapti. 28 dan? 28 dan savdo bo'lyapti. 28 dan savdo bo'layotgan ekan. Aytilish qanday bo'lyapti aka bular? 29 sanali. Hozirgacha. 29 deyapti. 29 dan qo'yilyapti bahosi. 28 bu. 28 dan savdo bo'layapti. Aka, bu bolalar qo'ylar qancha bo'ldi aka? Aka. Qancha bo'lyapti? 2.5 dan aka. 2.5 dan? 21 dan. Ekovni ham bo'lasiz? 21 dan savdosi bo'lyapti. 2 million 100 dan savdosi bo'layotgan ekan. Bunisi qancha deyilyapti? Bir xilmi? Bir xil. 2 million 100. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Qanchadan bo'layotgan ekan bu qo'ylar? Ularni 17-16 dan deyapmiz. 1 million 600, 1 million 700. Urg'och ha bular hammasi? Ikkitasi qo'chqor, bir urg'och. Bitta urg'och. Marhus aka. Marhus. Mana hurmatli o'g'lanchilar, mana qo'chqorlar 1 million 600 bo'lyapti. Urg'och qancha deyapsiz? Urg'och 1 million 300 deyapman, 1 million 200. 1 million 300 ming so'm bo'layotgan ekan savdosi. Ko'raman mana. Mana O'betaga bozor chiqqan mana. Mana qo'chqor urg'ochlarda hammasidan bor. Arzon bo'lib qoldi. Arzon. Qanchadan bo'lyapti O'bet aka bular? 1.5 dan deyapman, 1 million 300 dan beraman. 1 million 300 dan? Bering 1 million 300. Qancha deyapsiz O'bet aka bular? Havza qilib qo'yaylik. 1 million 600 dan deyapman. 1 million 600 dan? 5 kami. Bir taksa? 1 million 400 dan savdo bo'lyapti. 1 million 600 aytilishi bo'lyapti, 1 million 400 dan savdo bo'lyapti. Qancha pulingiz? Olmayin biraman. Ha, bu qo'zilar qanchada bo'ldi aka? 1 million 350 bo'lyapti savdosi. 1.5 dan bo'lyapti. Qo'shqonlar 1.5 milliondan bo'lyapti. Savdolari. 4 ta qo'shqon. 2 million 700 aka. 2 million 700. Savdosi qancha bo'lib qoldi? Savdosi 2 million 300. Savdosi 2 million 300 bo'lyapti. 2 million 700 aytilishi bo'lyapti. 2 million 300 savdosi bo'layotgan. Aka, bolalar qo'ylar qanchadan bo'ldi aka? Bolalar qo'ylar. Ular 2 million. 2 milliondan savdosi qancha bo'lyapti aka? 17 dan so'rayapti. Bozor 17 dan so'rayapti. 1 million 700 dan so'rash bo'layotgan ekan. Har ikkisini 23.5 savdosi bo'layapti. Bularginda 23. 2 million 350 ming so'm savdosi bo'layotgan ekan. Bolasi ham kattagina. Aka, qanchada bo'lyapti bular? 5 qancha bo'lyapti ular? Yo, siz tushirayotganmi? Oliz tushirayapti. Qo'ylarmi? Bular qo'ylar qancha bo'lyapti? 2.5 dan. 2.5 dan? Savdolari qancha bo'lyapti? Savdosi bo'lyapti 2.5. Qanchadan baho qo'yapsiz aka? 3 milliondan baho qo'yilyapti. 2.5 million so'rayapti bular. 150 mingdan ustiga. Aka, bu qo'chqorlar qanchadan bo'layotgan ekan? Ha? Qo'chqorlar narxi qancha bo'lyapti aka? 3 milliondan bo'lyapti mana savdo. Savdolari 3 milliondan bo'layotgan ekan. Qancha bo'ldi aka bu bolalar qo'y? 3 million. Qancha bo'lyapti? 3 million. Qancha savdo bo'ldi aka? 3 million savdo bo'ldi. 3.5 qo'yapti. 3 million mana bu savdosi bo'ldi deyapti. 3.5 million. Bolasi qo'shqorib qo'yadi. Qo'shqor ha bolasi? Bolasi qo'shqor ekan. Ma'rifatga kelib o'tiribdi, bilasizmi o'sha yerda? Qancha bo'lyapti aka? 13.5 qildim sariq ko'zini. Sariq ko'zini 13.5 bo'lyapti. Bolalichi? 23 deyapman so'raysiz. 23. Qancha so'radi aka?
31 Moskvaga jibar, Petrga jibar. Ko'radi, ko'radi. So'ra shu yerda ular bor. Ular qo'yting, otam, otam qo'ysat. Otam qo'ysat. Otam qo'ysat. Salom aytib qo'ying, salom aytib qo'ying, ko'radi. Salom aytib, umidchanga salom. Salom aytib, hammasiga zo'r, 5 kira 5, 25 hammasi zo'r. Mashinni jibarsin, mashinni olamiz. Tabriklamoq qo'y, Original 16 degan mana shular bo'lar. Ha, bo'ldi. Agar klientlar bo'lsa aytib berasiz. Bo'ldi. Nima deb olish kerak? Qachon bo'lar kerak aka, bu bolani qo'y. Mendan emas. Kimdan? Qachon bo'lyapti aka, bolani qo'y. 2 bilan so'rashyapti mana aka. 2 bilan? Ha, Qo'shqor qo'zisi. Bolasi Qo'shqor ekan mana. 2 bilan so'rayapti. Qachon gap turibsiz? Men 27 deb turibman, savdo qilamiz, kelishamiz. Aha. Qancha o'tadi beraman deyapsiz? 24 lar bo'lsa berib beramiz. 3 2 million so'rayapti. 2 million so'rayapti. Har xil savdo bo'lyapti. 2 million 400 gacha, 2 milliongacha savdo bo'lyapti. Nega aka bu qo'chqor? 2 million deyapsiz? Savdosi qancha bo'ldi? 1.5? 1.5 million mana savdosi bo'ldi deyapti. Sizga qancha bo'lib qoldi aka? 1.5 bo'lyapti. Savdosi bor. Qadosh 1.5 bo'lyapti. Yo'q, bu karatesmi deyman? Yo'q, anaqa qatnashgan sport. Sportgami? Yetib ketishdi. Ha, uyi tushib qoldi. Karatesga qancha bo'lib qoldi aka bu? Bilmadim, 2.5 deyapti. 2.5? Nima yegasi? Savdosi qancha bo'ldi savdosi? Bilmaysizmi? Buni qancha deyapsiz hech kim? Bilmadim, yegasi. Qani yegasi? Qo'shqor qancha bo'ldi qo'shqor? Qo'shqor qanchadan bo'lyapti aka? Qo'shqormi? Ha. 3.5 deyapsiz? 3.5 million aytilyapti mana qo'shqor. Savdosi qancha bo'lyapti savdosi bilan? Savdosi qancha bo'lyapti? 2 million 900 gacha bo'lyapti. U kichkinasichi? Ha. Uchovini ham shunday deyapman. Uchovi birdan. Cholma, endi mana siz sevibroq ekanda bu. 2 million 900 gacha so'rash bo'layotgan ekan qo'shqor. Qancha nima bo'lyapti aka bu qo'ylar? Urg'ochimi qo'shqormi? Qo'shqor. Hammasi? Qancha bo'lyapti aka? 2 million 300 deyapmiz. 2 million 300? Kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? 2 million 300. 1 million 900. 1 million 900. Bu ham sizlar, yo boshqalar ekan. Qancha bo'lyapti aka sizga? 5 million. 5 million? 2. Qancha so'radi aka? 4.5 million so'rashi bo'ldi deyapti. 4.5 million. Qasimga olmagan? Yo'q. Siz olayotgan yo'q. Buni qancha deyapti? Yo'q, olayotgan yo'q. Qancha deyapti narxini aka? Yana bir oydan keyin qoldi. Narx qancha bo'lyapti bular? Aka, videoda so'rab olmaysizmi? Yo'q, endi siz olayotgan yo'q-ku. Qancha deyapsiz buni? 3.5. 3.5? Savdosi qancha bo'ldi aka? 2 million 900 bo'ldi. 2 million 900 savdosi bo'lyapti. Qancha bo'ldi aka bu qo'shqor? Savdo 2. Savdo 2.5 deyapti. 2.5 deyapsiz? 2.5 million. Qancha so'radi aka bozor buni? Bozor 22 so'rayapti aka. 2 million 200. Bunichi aka? Buni ham 2.5 deyapti. Qo'shqor bu. Qo'shqor ha? 21 so'rayapti. 21 gacha so'rayapti. 2 million 100. Yo'laga. 27, 26 gacha so'rayapti. 26, 27 gacha so'rash qo'shqor. Nech kilo besi bor ekan aka buni? 38, 39 kilo gacha besi bor. Qanchadan bo'ldi aka bu qo'ylar? Bolani qo'yib 3.5 qo'zini qo'ydim. 3.5?
savdosi qancha bo'lyapti aka bu? 3 milliondan. 3 milliondan bo'lyapti ekan balani qo'ydim. Qo'zlar qanchadan bo'lyapti aka? Qo'zlar hammasi sotilgan ushlab turibdi egasiga bu. Qanchadan sotildi aka? Bilmadim. Bilmaysizmi? Yo'q, yo'q. Ushlab tur degani uchun. Yettani. Bu balani qo'y qancha bo'ldi aka? Qancha bo'lyapti aka bu bolani qo'ylar? 2 milliondan 1 kg. Mana bu sotilyapti bu, adilmi deyman? Qancha sotilyapti bu? 2 kg. Bu ko'rinishda 13 1 million chiqsin bir marta. 1 million 300 rozi bo'lar. Nomer bering, nomer. Nech pul bo'lsa berasiz? 52 bo'lsa beramiz. Ha, 12 bo'lsa beriladi mana. 1 million 280. Bu boshqa shu yilki bu qo'zchi. Shu bu qo'zda. Ha, bu qancha bo'ldi ekan aka bolani qo'y. 2.5 deydi. 2.5. Qancha savdo bo'ldi aka bunga? 2 million. 2 milliongacha? 2 million. Yaqinda tuqqanmi deyman bu? Kecha tug'ildi. Kecha tug'ildi. Urg'ochi bu? Erkak. Qo'chqor, ha? Bolasi qo'chqorcha ekan mana. Degan bu qo'ylar aka, bolali qo'y. 2 milliondan deyapti. Bolali qo'y. 2 million 500 deyapti. Bolali qo'y bormi? Mana bu. Qo'zini qo'y. Ikkovsi. Qancha bo'lyapti bu? 5 million 100 so'radik. Ikkovini? 5 million 100 so'radi deyapti. 5 million. Birov qo'chqor, birov urg'ochi. 5 million 150 so'radi deyapti. Qancha bo'ldi ekan aka bu qo'y? 3 million 500 ming so'm aytilyapti. 3 million so'ralyapti aka. 3 million? 3 million so'radi. Qo'zi qo'chqor aka. Qo'zi qo'chqor mana. Savdosi bo'lyapti shunday. Qo'chqor qancha bo'lyapti aka? 4.5. 4.5 million. Qo'chqor narxi 4.5 million bo'lyapti mana. Savdosi bo'ldimi aka? Qancha so'rayapti? 4 million so'rayman. 4 million? 4 millionga so'rashdi. Nechta vesi bor ekan buni aka? Bilmas ekan. Terida bu. 40 bormi? Ha? 50dan oshadi. 50dan oshadi. Nomer qo'yamizmi? Telefon raqam. So'ra bolani qo'y. Bolani qo'y qancha bo'lyapti? 2.5. 2.5 deyapsiz. Savdosi qancha bo'ldi? 23. 2 million 300. Bolasi urg'ochimi? Bolasi urg'ochi ekan mana. O'y aka, bu qo'y qancha bo'lyapti? 4 million. Qancha so'rayapti bozor? Bozor 3 million 900. 3 million 200. Qanchadan bo'layotgan ekan aka qo'zilar? Shuni Rossiyaga chiqaribman. Qancha bo'layapti? Narx qancha bo'layapti aka bular? 18dan deyapmiz. 18dan? 14dan savdo bo'layapti. 1 million 400dan savdo bo'layotgan ekan. 1 million 800dan. 1 million 800dan aytilishi bo'layapti. Qancha bo'ldi ekan aka bu bolali qo'ylar? Bolali qo'ylar qancha bo'lyapti? Egalari bormi? O'zimi? O'zimi? Bu adili sotilyaptimi? Qancha sotilyapti ena bola? 2.5 deyapmiz. Aha. Bozor so'rayapti, 2 so'rayapti. 2 milliongacha. 2 milliongacha so'rayapti. Bu adilni chiqdi-da? Qancha bo'lyapti bu? Bo'g'oz? Qancha bo'lyapti bu? 1 million 700. 1 million 700 bo'layotgan ekan. Qancha bo'lyapti aka bu echkilar? 1 milliondan deyapti. 1 milliondan? Savdosi qancha bo'lyapti aka bular? 800dan so'rayapti bermadi. 800dan? 800 ming so'mdan bo'layotgan ekan echkilar. Avval bu bo'ladi echki. 1.5? 1.5 million bo'layapti mana. Egizmi? Egizmi? Bularni qancha? Egiz ekan mana 1.5. Savdosi qancha bo'lyapti aka bular? 13. Savdosi? Aka, mana bu yaxshi mana. Ha, bu kishi qilib chiqqan. Buni qancha deyapsiz aka? 800 ming so'm bo'lyapti. 800 ming so'm bo'layotgan ekan mana. Qancha bo'ldi ekan aka bu? Echki, bolali echki. Qancha? 850. Savdosi qancha bo'lyapti aka? Savdosi 850. Savdosi 850. Savdosi 850 ming bo'layotgan ekan. Uloqlar qancha bo'ldi ekan aka? Ha. Uloqlar qancha bo'ladi? 500dan aka. 500dan? Savdosi qancha bo'ldi bular? 480. 480dan savdosi bo'layapti. 480dan. Buni qancha deyapsiz aka? Buni 1 million deyapsiz, serkalni. 1 million. Savdosi qancha bo'ldi bular? 800. 800 ming so'm. Takani qancha deyapsiz aka?
14. Savdosi qancha bo'ldi? 11. 1 million 100 savdosi bo'layotgan ekan mana. To'xtang. Qancha deyapsiz aka bular? 500. Takacha qancha deyapsiz? 500 savdo bo'layapti. 500 savdo. 600 deyapsiz, 500 savdo bo'layapti. Bo'chi. 1 million 200. 1 million 200. Bo'g'ozmi deyman? 1 million 200. Bo'g'ozmi deyman bu? Sirmi? 900 ming so'rayapti. Egiz suga. Egiz suga degani qancha ekan? 1 million 200 so'rayapti. 1 million so'rayapti. 1 million 200 bo'ladi. Shu kal. Bu qanchalayapsiz aka bularni? Ha? Bitta qanchalayapsiz bu ishga? 800. 800 bo'lganmi bu? 800. Savdosi qancha bo'lib qoldi? 700. Savdosi 700 ming bo'lyapti. Qancha deyapsiz yechkini? E borgan naraqa yebdi. Ha? Qancha deyapsiz yechkini? 13. Savdo qancha bo'ldi? $1 million 100. Qani aka? 11 deyapmi? 11 deyapsiz. $1 million 100. Savdosi bo'lyapti. $1 million 100. Ha? Qancha bo'lyapti? 800. 800 mingdan? Savdosi qancha bo'ldi bular? 600. 600dan, ha? 650. 900. Savdosi qancha bo'ldi? 750. 750? 750 savdosi bo'ldi deyapti mana. Qancha deyapsiz aka bu uloqlar? Uloq qancha bo'ldi aka? 500 dan? Savdosimi? 500 ming so'mdan bo'layotgan ekan mana savdosi. Yo'q, sizga hali yo'q salaklarim. Qanday qanday